Ketmasam maylimi, siz menga yoqib qoldingiz dedi. Ha, ko'ring, yashab ko'ring oma dedim. Endi bizda haligi nimalar yo'q, yashayapmiz endi bunday. Bizda bag'da ham, manda ham hech insonni ko'ngli og'ritish anaqa yo'q. Niyatimiz faqat xursand bo'lsin, bolalar sog' salomat bo'lsin, bizga o'xshagan ученый bo'lsin. Mana baq o'qigan ekan, man ham o'qiganman, oliy o'rta akademiyani Toshkentda bitirib kelganman man. Mana hozirgacha Kasbingiz, kasbingiz. Militsiya. Polkovnik bu. Ha. Sizniki? Meniki кандидат наук, доцент, педагог. Кандидат наук, baq, dotsent. Andijon haligi pedagogika institutida ishlagan necha yillar. Endi hozirgi kunda mana endi qani hozir ham ishlaymiz degan mayda anaqa g'urur borku, endi iloji qancha? Charchaymiz. Qarichilik, ishlamayapmiz. Mana farzandlarimiz hammasi ota izidan, ona izidan ketyapti. Mana ba'zi farzandlari hammasi Moskvada ingliz tilidan dars beradi maktabda.